Akalar, sigirlarni qaranglar. Bolasi yoshidan ekan. Holatini qaranglar. O'ta go'zal baqilibdi. Yelinlarini qaranglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Dilmurod Uz YouTube kanalining obunachilari, akalar, ukalar, hurmatli bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Biz bugun Andijon viloyati Izboskan Chuvama mol bozoriga kelganmiz. Bu yerdan bu videolarimizga bolasi bor, qisir, bo'g'oz, bolasi yo'q, suti borlardan xudo xohlasa sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa bezlak bosib, o'zingizni fikringizni kommentariyalarda yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Akalar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Biz videolarimizni boshladik, akalar. Hormang aka, assalomu alaykum, sizdanmi bu? Bolasi novvosmi bu? Akalar, mana hurmatli obunachilar, bolasi novvosidan ekan. Xo'p, holatlari, akalar, yuvosh ekan anchagina. O'zimiz ushlab ko'ramiz, akalar, mana. Endi bitta molni uzoqroq syomka qilamiz, akalar. Sizlarga haligi ma'lumotni ko'proq berishga harakat qilamiz, akalar, mana. Qaranglar. Oq tumshuq emas ekan. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi bolasi, akalar, uchinchi bolasi novvos. Suti qancha buni? 13 litr suti bor ekan. Uchinchi bolasi. Puli qancha? 32 million, ha? 32 million, akalar, kami bor. Tushovi yo'q a buni, xudo xohlasa. Yaxshi. Xudo xohlasa, akalar, o'zimiz ham qo'limiz bilan ushlab ko'ryapmiz. Tushovi yo'q, jim turibdi. Bozor savdo qildimi, aka? 28 millionga deb pul ko'rdi, xudo xohlasa, akalar. 28 millionga davr savdosi bo'pti mana. Akalarimiz bermay, oz-moz qolibdi, xudo xohlasa, aka. Kutadigan joy qolibdi. Dehqonchilikmi, qanaqa bu? Dehqonchilik. Qiziqqanlarga, olaman deganlar nomer qo'yib berasizmi, aka? 93. 93 kodi bilan 258 45 55 nomerlarga, akalar, yeb ichishlariga qanchaga davr? Javob ko'rsatib ko'rib olaveradi. Xo'p, akalar, yemasa ichmasa akalarimiz javob beradi. Tekshirib olaverasizlar, akalar, mana. Qaranglar. Sizlarga yaxshi-yaxshi sigirlarimizni tavsiya qilyapmiz, akalar, qo'ldan kelgancha. Mayli, aka, rahmat. Hormanglar, assalomu alaykum. Charchamay qo'yib yuboraylikmi? Xo'p, akalar, navbatdagi sigirimiz holatlarini ko'rsatyapmiz mana, akalar. Yelinlari. Bolasi xunajin ekan, bolasi, akalar. Xo'p, hozir. Xo'p, akalar, bolasi xunajin, nechinchi bolasi bu? Ikkinchi qoringa. Ha, ikkinchi qoringa ekan, akalar. Mana shu tomonga o'taylik-da, bu tomondan ham mana, akalar. Suti qancha bolasidan oshib? 10 taga beramiz. 10 litr 40 chiqmagan a buni? Yo'q, 10 kun bo'ldi. Ha, 10 kun bo'pti, akalar. Mana bolasi hali yoshidan ekan. Yosh bolasini qidirib yurgan, mana shunaqa yosh bolali sigirlarni qidirib yurgan akalarimizga xudo xohlasa ma'lumotlarni ko'rib o'tasizlar. Bo'ylari 1.30 atrofga chiqib qoladigan sigirimiz, akalar. Orqa tomondan o'tkazib ko'ramiz mana, akalar. Sigirimiz holati, akalar. Xo'p. Tulashi kelib qolibdi, akalar, mana. Tushov yo'q a, xudo xohlasa, aka. Endi hozir bozordamiz, hurmatli obunachilar. Molimiz ancha muncha hayiqib qolsa, aybga buyurmaysizlar. Puli qancha buni? 28 bitta xayri bor deyapti. Xudo xohlasa, akalar, 28 million kami bor. Ha, xayrisi ham bo'ladi, xudo xohlasa, akalar. Mana holatini ko'ryapsizlar. Mol 100% tula bo'pti, akalar. Holati mana o'ta ham go'zal turibdi. O'zi baqqanmisiz, aka, buni? Akalar, akamiz dehqon ekan, o'zi baqqan. Mana, akalar. Qiziqqanlarga mana qaranglar, bu nima deyapti bu bo'zagimiz. Buni ham xudo xohlasa katta qiladigan bo'lsalar, shunaqa o'ta sifatli sigir bo'ladi, akalar, mana. Bozor savdo qildimi? Qilishdi. Qanchaga davo? 24,5 berdi. 24 million 500, xudo xohlasa savdosini ko'ribdi, akalar. 26 olinglar. Ha, 26 million bo'lsa berib yuborasiz, xudo xohlasa. Aytdim, Ha. 26 ga olinglar. Aha. Xo'p, akalar, 26 million. Uni pastida kelishi qiyinmi? 26. Aytmadim, aka. Yo'q, yaxshi, yaxshi aytildi. Xo'p, obunachilarimiz 26 ni pastida telefon qilsa gaplashaverasiz, xudo xohlasa, akalar. 26 millionni xudo xohlasa akalarimiz xayrisini qilib, chiroyli qilib qilib berishadi. Nomerlar joylab qo'yamizmi, aka? Ayting. 91lik. 91 kodi bilan 478 478 47 74. 47 74 nomerlarga, akalar, qiziqqanlar mana Bolasi yoshidan, xudo xohlasa akalar, ma'lumotlarni berdi. Yemasa ichmasa qanchaga dovur? Bir oygacha. Bir oyga dov akalar. Dehqon akalarimiz hamma yerda ham shunaqa ko'proq срок qo'yadi, ya'ni olib sotarlar bo'ladigan bo'lsa akalar, bir hafta. Dehqonlar ko'proq 10 kun, 15 kun, bir oyga dovur akalar javob beradi. Nimaga desanglar, moliga o'zlari ishonadi akalar. Mana holatlarni ko'ryapsizlar. Qiziqqanlar telefon qilamiz, xudo xohlasa savdolashamiz. Mayli aka, savdoyingiz bersin. Xo'p, akalar, navbatdagi nov ena bola. Bolasi xunajinmi buni? Bolasi xunajiniga akalar mana. Sut qancha bu bolasidan oshib? Bolasidan oshib qancha chiqyapti? 10 ta bu. 10 litr akalar, 10 litr. Hali endi tulashga kelib qolibdi akalar. 10 litr suti bor ekan akalar. Chamamda ikkinchi bolasi. Nechinchi bolasi, ikkinchisimi? Ikkinchisi. Shunda hozir 6 ta kurak chiqqan bo'ladimi? Yo'q, 4 ta. 6 ta. Akalar mana oq tumshuq, oq quloqdan ekan. Puli qancha buni? 30 million akalar, kami bor mana akalar. Teparoqdan ham ko'rsatamiz. 30 million kami bor, xayr bo'ladi. Bozor savdo qildimi? 24 million akalar, bozor savdosini ko'ribdi. 24 millionga deb. Tirikchilikmi? Qanaqa bu? Tirikchiligi. Xo'p, olaman deganlar nomer qo'yib berasizmi aka? Ayting. 99 kodi bilan. 466 56 55 56 55. Xo'p, hurmatli obunachilar, 56 55 oxiringisi mana akalar. Qayerdan keldinglar? Izbosgan akalar, местный ekan akalarimiz, xudo xohlasa mana. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz. Yuzma yuz gaplashib, xohlasanglar onlayn gaplashib, telefon qilib savdolashishinglar mumkin bo'ladi akalar mana. Sizdanmi? Xo'p, hurmatli obunachilar, pechatlari boridan ekan akalar. Qirg'iziston mol ekan akalar mana. Quloqlari oq quloq, oq tumshug'idan ekan. Ya, 58 50, ha, 62. Xo'p, akalar, qaysi? Qirg'iz nomer? Ha, moni aytyapsizmi hozir? Ha, men nomerda aytyapti ekan debman. Novvosiga. Dandilar qachon tug'ilganlar ya? Qayerda yurgan? Akalar mana holatini qaranglar bu. Xo'p, 32 million akalar. Suti qancha buni? Suti. Akalar, 12 litr sutga berar ekan, 15 litrga to'g'ri chiqar ekan. Qanchaga dedingiz? 32, 32 million. Xo'p, akalar, 32 million dolasi kami bor. Orqasi baland, oldi past, sigirimiz ekan akalar. Holatini qaranglar akalar. Ha, tagi seropa buni ham. Akalar mana. Xo'p, nomerlarni ayting. 99 kodi bilan. 239 98 99 akalar. Ha, Qirg'iziston порода, oldi past, orqasi baland, yaxshi sigirlarimizdan ekan akalar mana. Holatini qaranglar. Nima deyapti? Bolasi, uchinchi bolasi, 40 chiqmagan ha shunda. 10-15 kunlik, ha, 6 kunlikmi? Akalar, bolasi anchagina baland ekan akalar mana. Endi telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin bolasi anchagina baland, hali yosh ekan akalar mana. Qaranglar buni. Yelinlari. Xo'p, bu tomondan ham ko'rsatib o'taylik akalar. Tushovi yo'qmi? Xo'p, akalar mana. Tushovi yo'g'idan ekan. Saqsanglar, xudo xohlasa tepmaydigan yaxshi sigirlarimiz ekan. Aka, mayli, savdoyingiz bersin. Xo'p, biz davom etamiz. Assalomu alaykum. Bolasi смешанный mi aka, urug'ga qo'yilganmi? Bilmayman aka, men mavjud olganman. Shunaqa o'xshayapti akalar mana. Sementalga chachishgan ekanda bu. Novvosi, bolasi novvos ekan akalar mana. Holatini qaranglar. Sigirimizni. Xo'p, endi bozorda turibdi akalar, ancha-muncha hayiqsa. Xo'p, ushlab ko'ramiz biz. Ha, mana akalar, jim turibdi. Bu tomondan ham voy, ko'rsatib o'tamiz akalar. Ha, bo'ldi, endi bozorda ekan akalar. Ha, bir tomondanmi? Ha, xo'p, akalar. Molni holatini ko'ryapsizlar. Bo'ylari 1.20 ga tortadigan. Bolasi novvos. Necha kunlik bu? Bir haftalik. Bir haftalik novvos ekan. Nechinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasi akalar. Ha, sutini qancha dedingiz? 8 aka. 8 litr akalar, 8 litr suti boridan ekan akalar. Mana shunaqa suti boridan qidirib yurgan akalarimiz, yosh bolalik sigirlarni qidirib yurgan akalarimizga, agar uylarda shunaqa sigiringlar bo'ladigan bo'lsa, narxlarni solishtirib ola olasizlar akalar. Puli qanaqa buni? 28 aka. 28 million akalar, xayri bo'ladi, kami bo'ladi. Xudo xohlasa bozordamiz. Bozor savdo qildimi? 25 million 700 ming so'm. 25 million 700 akalar savdosini ko'ribdi mana shu sigirimiz. Holatini qaranglar. Tulashga уже kelib qolibdi. Oz oz mos qolibdi akalar. Tulovi ham 50% tulovi bo'libdi akalar mana. Bunisi точный смешанный yeganda aka bu. Novvosga qo'yilmagan, urug'ga qo'yilgan go'zagimiz ekan akalar. Qaranglar buni holatini. Nomerlarni qo'yib beramizmi? 99 kodi bilan. 539 539 78 98. 78 98 nomerlarga akalar qiziqqanlar telefon qilamiz. Qayerdan keldingiz? Qaytar aka. Paytog'dan kelibdi akalarimiz. Qaranglar buni qashqa akalar. Yosh, yosh novvos qidirib yurgan akalarimiz. Qaranglar buni holatini qaranglar. Endi narigi tomondan sadr ekan, bir tomondan akalar Bu tarafdan ham saqorasiz. tushovi yo'q lekin. Yo'q, yo'q, aka bolasi bitta yedirib olib qoldi deb aylab Ha, saqorasiz. bu tomon. Endi ko'pchilikka narigi tomon o'ng keladi. Endi biz haligi O'ng chap tanlamaydi. o'ng chap biz ko'rsatib o'tamiz akalar mana. Soat ko'raver. O'ng chap bo'ldi, ushlab ko'rsak bo'ldi akalar mana. Holati yaxshisidan ekan. O'zi ushlab ko'ring-da aka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shu ko'proq narigi tomondan sadr ekan, a? Bo'ldi akalar, ma'lumotlarni ko'rdinglar. Qiziqqanlar akalar telefon qilamiz, savdolashamiz. Yuzma-yuz yoki onlayn holatda savdolashsanglar bo'ladi akalar. Mayli aka, savdangiz bersin. Navbatdagi sigirimiz tulovi уже kelib qolibdi akalar. Qo'limiz tegsa, tuklari to'kilyapti mana akalar. Holatini qaranglar buni. Yelinlarni akalar. Yuvoshidan ekan. Bolasi kattaroq ekan, a? Necha oylik bu? Bolasi 4 oylik oldi. Bolasi. Ha, 3 oydan o'tdi qo'yilganiga. Ha, 2 oydan akalar. Qornida ham, yonida ham boridan ekan akalar. Xunajin 6 oylik desa? Ha, 4 oylik akalar mana. Qaranglar. Xunajinni qaranglar, nima deyapti bu xunajinimiz. Suti qancha bu? Bor. Hozirgi holatda ham 10 litr, akalar mana. 10 litrga dovur suti. Ha, lekin 10 tadan ko'p, a? Yaxshi baqirsa akalar, hamma sigirlarimiz ham yesa, ichsa, xudo xohlasa suti ko'p bo'ladi. Puli qanchadan bu? 35 millionga akalar. Xayri bo'ladi, kami bo'ladi akalar. 35 millionga akalar mana. Qaranglar. Nima deyapti bu sigirimiz akalar? Savdo bo'ldimi aka ertalabda? 30 million 500 ming berdi. 30 million 500 mingga davr hurmatli obunachilar savdosi bo'pti mana. Oq tumshuq, oq qulog'idan ekan akalar. O'zimiz parodadami yo Qirg'izistonmi? Qirg'izistonni parodasidan ekan akalar. Shved sigirimiz. Bo'ylarini 1.35 ga ola olasizlar. Bolasi 1.5 tepasida chiqadi akalar mana. Mana shu bolasini o'lchab beraymi? Akalar, bolasi 1.5 tepasida chiqadigan, ha, 1.5 ekan. 1.5 balandlikda chiqadi akalar mana. Savdosi bo'lyapti, xudo xohlasa 35 million kami bor. Akalar, stakan tuyoq, bolasi o'ta ham zo'r parodadan ekan akalar. Xo'p, nomerlarni yangilab qo'yamizmi aka? 77 77 kodi bilan 248 248 35 50. 35 50 nomerlarga akalar, sigir qidirib yurgan akalarimiz yoki uyida shunaqa bolasi katta shu razmerga tushadigan sigir bo'lsa akalar narxlarni solishtirib ola olasizlar akalar uyda turib. Mayli aka, savdangiz bersin. Hormang, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qo'ya oraylikmi? Xo'p, akalar orqasini qaranglar buni orqasi. Qirg'iziston paroda balandligini qaranglar buni. Oldi past, orqasi baland sigirimiz ekan akalar. Xo'p, xunajinmi bu? Xunajin ekan akalar mana. Hali kindiga ham tushmabdi. Bir haftalik bo'ldimi bu? Bir haftalik ekan akalar. Oq tumshuq, oq qulog'idan ekan akalar mana. Qaranglar buni. Nechinchi bolasi bu tog'a? 5-chi bolasi akalar. Qirg'iziston paroda sigirimiz. Puli qancha buni? 45 million akalar. 45 million kami bor xudo xohlasa. 45 million. Suti qancha buni suti? Ancha ko'p shekilli. 15 tepasimi? Короче, buni samayam bolasi emib yotadi. Aha. Saqilmayapti. Hozir ana emasda endi. 10 litr tepasi lekin 15 10 litr tepasi akalar. 10 litrni tepasida chiqalar. Ha, bersa, ha, to'g'ri. Yesa, ichsa, xudo xohlasa, bersa, xudo xohlasa, ha, yursa, harakat qilsa, xudo xohlasa akalar sut ko'payadi. Bozor savdo qildimi? Bozor hozir keldi. Ha, endi keldinglar a? Mayli aka, savdolar bersin. Hormanglar. Bolasi yoshidan ekan. Novvosidan. 40 chiqmagan a, necha kunlik bo'ldi? 10 kunlik yo'l. 10 kunlik akalar. Nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi akalar mana. Xo'p. Bu tomondan ham ko'rsatamiz akalar. Molimiz tulab bo'pti. Bir 10% cha qopti akalar, taglari tulanmabdi akalar. Puli qancha buni aka? 35 million akalar, 35 million kami bor xudo xolasa akalar mana. Bozor savdo qildimi? Bozor savdo qildimi aka? Bozor savdo berdimi? Ha, 30 million. 30 million a? Ha, 31 million akalar, 31 million narx beribdi shunga mana akalar. Mayli akalar, rahmat. Xo'p, akalar, shved paroda ekan bunisi ham. Mana shuni ham qo'yamiz akalar. Hormanglar. Assalomu alaykum. Qo'ya Qo'ysak bo'laverami? Akalar, shved paroda Qirg'izistonga o'xshayapti. Pechatlari Qirg'iziston ha bu, ha, toshni. Akalar mana. Oq tumshuq, oq qulog'idan ekan. Bolasi novvosmi? Xunajin ekan akalar. Bolasi xunajin. Necha kunlik bo'ldi bu? Kindik ha, 2,5 haftalik akalar. Nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi akalar bo'yini 1.35 40 ga davr olaveradigan paroda sigirimiz. Oldi past, orqasi balandidan ekan akalar. Puli qanaqa buni? 35 million akalar. 35 million kami bor akalar. Mana sigirimiz holatini qaranglar buni. Pechatlari boridan. Toshni Qirg'iziston paroda akalar. Vale qulog'ida zirg'asi yo'qligiga nima qilmanglar. Mana shu pechatlar mana Qirg'izistonda pechatlari akalar. Savdo qilishdimi aka? Qanchaga dov? Eng baland qancha? 35 a? 35 million akalar. 35 million narx so'ralibdi mana. Tuyalarni ham ko'rsatamiz akalar. Suti qancha bu bolasidan oshib? Suti qancha suti? Bolasidan akalar oshib 10 litr suti bor ekan akalar mana. Qaranglar. Sigirimizni qaranglar, nima deyapti bu sigirimiz. Dehqonchilikmi nima bu? Tirikchiligi? Ha, tirikchilik. Mayli aka, savdoyingiz bersin. Qaranglar. Bolasi xunajin ekan, a? Bolasi xunajindan akalar qidirib yurganlarga xudo xolasa ma'lumotlarni beramiz. Suti ko'proq o'xshayapti akalar mana. Bu tomondan quyosh tushib qolyapti, ayab kelib yurmaysizlar. Nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? To'rtinchi bolasi ekan aka. Suti qancha? 13 litr ha akalar, 13 litr suti bor ekan akalar mana. Yaxshi yesa, yaxshi yedirsanglar, xudo xolasa akalar, hamma sigirda ham suti ko'proq chiqadi mana akalar. Qaranglar. Puli qancha buni? 25 million kami bor a? 25 million akalar to'lashga kelib qolibdi. Bo'ylarini 1.30 ga olaveradigan sigirimiz akalar. Bolasi yoshidan mana akalar. Oq tumshuq ekan bunisi ham. Parodasi yaxshisidan. Bozor savdo beryaptimi aka bunga? Bozor savdo qildimi? Savdo qildi 22. 22 millionga davr hurmatli obunachilar savdosini ko'ribdi mana akalar. Dehqonmisiz yo tirikchilik? Dehqon. Nomerlar qo'yamizmi yo shart emas? Nomerlar qo'yamizmi? Shart emasa, mayli aka savdangiz bersin. Voh. Aka bu tug'maganmi bu? Umuman bo'g'ozmi? Qo'yilgan 2 oylik gumoni bor. 2 oylik akalar, hali tug'magan, 2 oylik gumoni bor xunajinimiz kelibdi akalar mana. Shved paroda akalar, qaranglar. Bo'ylarini 1.20 ga olaverasizlar akalar. Mana shu tomonga o'taydi, quyosh tushib qolyapti. Bu ham bu yoqqa yurib oldi, yur. Ha, bo'pti. Mana akalar, qaranglar. Nima, xunajinimiz holati. Puli qancha buni? 25 millionga. 25 million akalar, kami bor. 2 oylik gumon bo'g'oz ekan akalar mana. 25 million kami bor. Ma'lumot o'rnida ko'rib o'tasizlar. Bo'ylarini 1.20 ga olaverasizlar akalar. Mayli aka, savdoyingiz bersin.